assalomu alaykum qadrli futbol dustlari qadrli do'stlar bugun chempionlar ligasining chorak final uchrashuvlariga start beriladi xususan biz pareenemi hamda bavariya o'rtasida uchrashuvni talqin qilamiz ushbu bahs fransiyaning pari dens frinchda bo'lib o'tadi ushbu bahsni esa bosh hakam michel oliver boshqarib boradi uchrashuv toshkent vaqti bilan o'n to'rtinchi fevral yigirma uch yil to'qqiz boshlanadi sport telekanalida jonli efirda ko'rish imkoniyati mavjud ushbu bahsda palasenjermenda asosiy yo'qotish kiliya mobapi maydonga tusholmaydi qolgan barcha futbolchilar o'z joyida bu uchrashuvda jamoa bir ikki uch ikki ikki bir ikki sxemasida harakat qilishi kutilmoqda bavariyada esa katta yo'qotish sadio mani bo'lib turibdi va barcha futbolchilar o'z o'rnida Uh, jamoa bir to'rt ikki uch bir taktik sxemada harakatlanishi kutilmoqda ikki klub 2017 yildan buyon 5 marta rasmiy bahslarda ishtirok etishdi bu bahslarning 3 tasi bavariya Paris Saint-Germain g'alaba qozongan toplar nisbati ham 7:7 ni tashkil etmoqda oxirgi eng yaqin ikkita uchrashuv 2021 yilning aprel oyiga to'g'ri keladi ularda Paris Saint-Germain uyida o'tgan bahsda nol bir hisobida mag'lubiyatga uchragan bavariya esa o'z uyida ikkiu uch hisobida mag'lubiyatga uchragan hozir biz ikki jamoani ham bilmaymiz qanday ahvoldaligini xudo xohlasa ikki jamoa muxlislari bugun kechqurun tunda natijani bilib olishadi xayr sog' salomat bo'ling siz bilan qobiljon maqsudov va bugun futbol kanali bo'ldi